Navbatdagi xavfsiz дробилка miz tayyor bo'ldi. Universal don hashay uchun Qarshiga Baxtiyor akamizga дробилка miz 8 tali pichoq bilan yasalgan, original pichoqlar qo'yilgan, 220 da ishlaydigan mis motorligi, xohlasani voltlargacha ko'rsatib turadi. Endi mana shu somonimizni maylini ko'radigan bo'lsangiz, barcha turdagi mayda shoxli va yirik shoxli molmi, qo'ymi, misol uchun sigirmi, echkimi, любой bemalol mazza qilib yeydi. Universal дробилка mizni eng zo'r yutuq taraflaridan bittasi umuman qo'lingizni ichiga tiqmaysiz. Odam uchun o'ta xavfsiz. Yoshu qari, ayol, erkak bemalol ishlataveradi. O'zbekiston bo'yicha barcha viloyat shahar markazlariga 3,5 million ichida доставка si bepul.